Ayni damda men Samarqand shahar O'zbekiston ko'chasi bo'ylab ketyapman. Bu yo'l taxminan 2 yoki 3 haftadan beri qatnovlar uchun yopilgan edi va ayni damda ko'rib turganingizdek, qatnovlar yana tiklangan, yo'llarga tekis asfalt yotqizilgan, piyodalar ham bemalol bu yo'lda harakatlanishyapti. Yo'limizni davom etamiz. Uzoqdan yana nimanidir qurilish ishlari ketayotganini guvoh bo'lishimiz mumkin. Yo'limizda davom etamiz va bu yo'l Samarqand shahar Lutfiy ko'chasi. Ayni damda bu yo'lda qatnovlar cheklangan. Buning sababi sezib turganingizdek, yo'lda yana ta'mirlash ishlari ketyapti. Erta tongdan mas'ul xodimlar o'z ish joylariga kelib, ishlarni boshlab yuborishgan. Bu yerda harakat cheklangan. Biz esa Lutfiy ko'chasida O'zbekiston ko'chasidagidek tekis yotqizilgan asfalt va oldingidek qatnovlarni kutib qolamiz.